Zahiriddin Muhammad Boburning Lola g'azali. Bobur bu g'azalda lola gulini ramz sifatida ishlatib, ishq va hijron dardini tasvirlaydi. Lola oddiy gul emas, balki oshiqning kuygan, qonli yuragi timsoli sifatida beriladi. Sharq she'riyatida lola ko'pincha ishq azobi va dardi, yonib turgan muhabbat, ayriliq alamini, mahbubaga bo'lgan sog'inchni anglatadi. Bobur ham lola orqali ichki kechinmalarini va qalb iztirobini ifodalaydi. Asosiy g'oya esa ishq go'zal, lekin og'riqli tuyg'u, oshiq sevgisi yo'lida azob chekishi, tabiat, ya'ni lola timsolida inson qalbidagi holatni aks ettiradi. Bu g'azal Boburning eng nozik va ma'noli lirik asarlaridan biri hisoblanadi va klassik o'zbek she'riyatidagi ramziy ifodaning yorqin namunasidir. Xating aro uzoring sabza ichinda lola, ul chashmi purxumoring lola dag'iy g'azoli. Barcha parilar ey jon girdingda zoru hayron, go'yo erur namoyon oy tegrasinda holi. Mehri ovoni ag'yor, ko'p ko'rdim sindim ey yor, jafri jafoni bisyor qilding menga havola.